imtihanı derecesi bolar duruş yani mesela bir yigit bilen olup geldi yanıdı bir adam bir kişi bunu şu nasıl bolar guvahı bolar bir kasbı koşukça ve şu sanatkar ise bu guvahı götmeydi bir şekilde şu kasbın derecesi maliyeden bir şey var Koşuk masalası da, koşukun hükmü doğrusu da, ulamalar ortası da ko bahslar bo'lgan. Koşukni dastlab men suhbatlarda boshida eshitgan bo'lsanglar yana qaytarib aytayapman. İslam kelgan paytida hamma narsani bu joiz emas, bu joiz emas, bu joiz emas demadi. Joiz emas narsalarni qo'ldan kelgancha nima qilish kerak edi? Isloq qilish kerak edi, to'g'rilash kerak edi. To'g'rilashi iloji bo'lmasa, ikkita zarardan yengilni olish kerak edi. O'sha masalada qo'shiqchilik, san'at bu Rimda rivojlangan edi, Forsda rivojlangan edi. Shomda bunaqa alohida sanoat bor edi. Bunaqangi madaniyat bor edi. Arab o'lkalarida ham bor edi bu. Faqat qo'shiqni, qo'shiqqa tanqid yuzasidan kelgan rivoyatlarni hammasini o'rgansangiz, tagida qo'shiq to'g'ri yo'lga qarshi ishlatilganda tanqid qilingan. Qanaqa ishlatilgan? Payg'ambar alayhissalom keladilar, jamoatlarga Qur'on o'qib beradilar. Qur'onni qiroatini eshitsangiz maza qilasizmi? Endi arab bo'lsangiz umuman boshqa narsada. Odamlar hayron bo'lib eshitib maza qilardi, ruhi sokin bo'lardi. Ruhi ozuqalanardi. Ozgina qolardi musulmon bo'lib qolishiga. Payg'ambar alayhissalom ketishlari bilan orqasidan Nadir ibn Haris degan odam kelardi-da, "Hozir nima dedi Muhammad?" Shunaqa shuni. Hamma gapi bekorga. Asatirul avvalin bu. Eskilarni, tarixlarni gapiryapti. Undan zo'r nima gapirib beraymi sizlarga? Rustam doston haqidagi hikoyalarni aytib beraymi qilib boshlardi. O'zining hikoyasini aytardi-da, tugagandan keyin endi sizlarga zo'r olib qo'ygan narsalarim bordi. O'sha zamonni striptiz qizlarini olib chiqardi. Odamlarni oldiga, ular ashula aytardi, ular aylanardi, urgulardi. Haligi odamlarning ruhiyatidagi hamma sokinlik ketdi. Ana shuni uchun ishlatardi. Nazir ibn Haris pul topardi, pulni borib Shomdan o'shunaqa xotin-qizlarni, qo'shiqchilarni sotib olishga ishlatardi. Ularni olib kelib Rasulullohga qarshi ishlatardi. Shunga Alloh taolo Luqmon surasida ular Allohning yo'lidan odamlarni adashtirish uchun lahval hadisni sotib olishadi degan oyat nozil bo'ldi. Shunda Abdulloh ibn Mas'ud aytdilarki, mana shu oyat Allohga qasamki g'ino musiqa dedilar. Nimaga desa mana shunga nozil bo'ldi. Nazir ibn Xorisni shu hodisasiga nozil bo'ldi. Lekin faqat qo'shiqni o'ziginami? Yo'q. Haq yo'liga da'vat qilib tursangiz, berkinib olib turib, botilni da'vat qilayotganlar, ha? Mana masalan ba'zilari bor, hozir nomlarga telefon qilib, tog'ut nima deb so'rayapti. Unga javobini berganman, shaxsan men o'zim javobini shunaqa berganmanki, peshanasiga yopishtirib qo'yganman. Ilmiy asosda javobini olib bo'lgan u. Lekin u unga kerak emasda haq yo'ldan odamlarni adashtirish uchun, imomlarni obro'sizlashtirish uchun ertaga kech yuzini berkitib olib harakat qilyapti. U nima? Lahval hadis shu. Qur'ondan oyat aytadimi, hadis aytadimi, aslida uning mafhumini, tushunchasini odamlarga shubha uchun tarqatyapti. Yolg'on gapiryapti. Abror Muxtor Alining shogirdiman deyapti. Bir paytlar shogirdiman deganda men o'qitganmikanman deganman. Lekin o'qitganim dalolat qilmaydi u. Menimcha men o'qitgan odamdan bu darajada sharafsiz odam chiqishi mumkin emas. Abror Muxtor Alining shogirdiman deb O'zbekistonda bir ahli ilmga meni qayrayapti. Mana shuni ham lahval hadis deyiladi. Hozir siz imomlarimizdan 90%dan oshiq to'g'ri gapni eshityapsiz. To'g'ri tur, yolg'on gapirma, harom yema, xotiningni taloq qilma, bolalaringni tarbiya qil, to'g'rimi? Mast qiluvchi ichimlik ichma. Shularni o'rgatyapti. O'g'irlik qilma, zino qilma. Ha shu imomlarni obro'sizlashtirish, obro'sizlashtirish uchun montaj qilayotganlar lahval hadis tarqatyapti. Nima qilasizlar imomi gapini eshitib? Mana bizni eshitinglar deyapti. O'sha Nadir ibn Xoris bilan bitta maqomda bular. Ana buni bilganingizdan keyin sodda nazar qilmaslikni o'rganasiz. Nimaga? Mavzu faqat qo'shiqqa aloqador emas. Qo'shiq ichida payg'ambar alayhissalom ba'zi o'rinlarda qo'shiqqa indamadilar. Hayit namozini o'qib kelganlarida imom Abu Davudning rivoyatlari kirsalar Oysha onamizni oldilarida ikkita joriya qo'shiq aytayotgandi. Bu'os qo'shig'ini aytayotgandi. Bu'os degani o'sha qavmni, o'zini, millatini bayramu.
Mustaqillik bayramiga o'xshagan bayram. Ushunaqa bayramni madh qilib qo'shiq aytishayotgan ekan. Indamadilar, kirib yotib oldilar. Keyin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu kirdilar. Haligi ikkitasini Rasulullohning oldida ashlayotib sallallohu alayhi vasallam shaytonning mazomirini ya dedilar. Oyishonamiz ko'zni qistilarning ikkalasiga. Sur dedilar. İkkalasi qochib ketdi. Keyin Payg'ambar alayhissalom Abu Bakrga qarab qo'y qo'yaver dedilar. Hamma qavmni o'zini bayrami bor. Ular Bo'os bayramini nishonlayapti. Qo'yaver dedilar. Ana shu o'rinda ijtimoiy bayram joizligi kelib chiqadi. İctimai bayram, boshqa bayram, dini bayram emas u. Bir odamlar bir g'alabani inshaalloh va shuni aytibdi. Qo'yaver dedilar. Bu yerda ham o'sha qo'shiqni joizligi, haqqa qarshi ishlatilmayotganligi, ham o'sha bir ijtimoiy bayramning bayram qilinishligida islomni tor doirasi yo'qligini ko'rsatadi. Keldi, hamma narsani yo'qotish kerak. Olib tasha hammasini. Ba'zilari bor shapka kiyma deb qo'yadi. O'zini tursugi Xitoyiki. Shunaqa dedim men bitta joyda. Unaqa tor tushunmaslik kerak deydi islom. Ya'ni biz qo'shiq musiqa haqida gapirganimizda o'sha musiqalarni, shunaqangi lahvul hadislarni, haqqa qarshi ishlatiladigan g'inolarni aytib yurgan odamni Imom Shofiy guvohligi qabul emas degan. Endi umumiy fonda ona haqida qo'shiq aytayotgan, vatan haqida qo'shiq aytayotgan, millatni san'atini ko'rsatayotgan bo'lsa unga qattiq turib olish to'g'ri emas. Davlat millat rivojlansa, millat rivojlansa, uni san'ati ham rivojlanadi. Tushunmasa ham shuni san'atini eshitadi boshqa millat. Qancha odam eshitib yurdi inglizcha ashulalarni, Lashantami Kantarini misol uchun. Eshitib bilmaysiz nima haqida gap ketayotganini. Lekin rivojlangan davlatda rivojlangan musiqa bilan aytyapti-da, odamni tortib aytib yuribdi. Hozir biz O'zbekistonning qo'shig'ini boshqalar eshitib yuribdi. Demak, rivojlanyapmiz ekan. Mayli, men qo'shiqchilikni targ'ib qilmoqchi emasman, lekin qildingmi zo'rini qilib qo'y. Ana salom alaykum aytgan ana qo'qonlik bola var. Azamchikmi kim? Avaschikmi degan bola var. Yangi chiqqan. Fransuzlar ham eshitib yuribdi, uni italyanlar ham eshitib yuribdi, arablar ham hamma eshitibdi. Butun dunyo bo'yicha. Hozir shaxmat bo'yicha jahon chempioni bo'ldik. Bilisizda. Futbolda Osiyo chempioni bo'lyapmiz. Fan texnikada inshaalloh biz rivojlanishimiz kerak. Mana shu rivojlanishlikni tor doirada muhokamaga tashab qo'ymaslik kerak. Demak, guvohligi qabul bo'lish bo'lmasligi haligi hadis ma'nosida. Lahval hadis haqqa qarshi ishlatiladigan musiqalar bor. Haqqa qarshi ishlatiladi. Islomni tanqid qilinadi, odamlarni urushga chorlanadi, har turli ig'vo, bo'xton, shunaqangi satanizmni targ'iboti uchun ishlatiladi. Bularni nima qilish kerak? Lahval hadis deyish kerak. O'shanaqalarni aytib yurgan rasvolarni aytish kerak. Bo'lmaydi, bularning guvohligi qabul emas. O'zbekistonda saviyali san'at namoyandalari bor, saviyasizlari ham bor. Prezident bo'laman deganlari bor. Bir qarasangiz, u jinnixonadan qochgan o'xshaydi. Ular lahval hadis, shularniki lahval hadis. Bir odobga, axloqqa chorlaydigan bir narsasi yo'q. Faqat shu dingir-dingir o'ynatish bilan insonning hissiyotiga urg'u berish bilan yuribdi. O'sha tomoniga e'tibor berish kerak.